Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Men prokuratura Bektirgan mahalla banki ko'cha bemalol bo'laman. Mahallamizni, bizning bankimizdagi prezident qaroriga asosan 312 sonli qaror asosida 100 milliondan kredit ajratilyapti. Chorvachilik, ishlab chiqarish, parrandachilik, issiqxonachilik, tikuvchilik, bichuvchilarga 5 yil imtiyozli va 2 yil 24 foizdan tanlovchi o'tkazib beriladi. Mahalla loyihasi kreditimiz bor, 15 yil imtiyozli, 2 yil рассрочка beramiz. O'zi band qilgan holda tikuvchilik, chorvachilik, issiqxona, hunarmandchiliklarga beriladi. 17 million biznesga birinchi qadam dasturi asosida kredit ajratiladi. Bularga 4 yil imtiyozlar bilan 6 oy ularga tikuvchilik, ham chorvachilik, parrandachilik, baliqchilik, issiqxona kiradi. Uchib beramiz. Sizlarga nima maqsad qo'ygansiz? Familiyasiga? Biz ishtirok qilib oldik. Ishtirok qilib olib. Sizniki prezident qarori 312 son qarorsi 100 million kredit olmoqchisiz biz. Telefon raqamingizni ayting. 99lik. 99lik. 179. 179. 69. 69 80. Siznikichi? 17 million. Biznesga birinchi qadam. Yarim soat. 17 million. Ha, 17 million. Telefon raqami, familiyasi? Yarim soat. Siz, opa, sizga? Meniki. Mahalla loyihasi bo'yicha 50 million kredit olmoqchimisiz? Ha, 50 yilda buvani nomini olsam qanday bo'ladi? Bo'ladi. Ha, buvani nomini yozib. Familiyasi kim? Familiyasi Rahmon Narqara. Rahmon Narqara. Mhm.